Bizlar videochimiz bor. Oriol studiyasi. Orqasidagi yangam bo'ladi. Shu iltimos qilyapti. Men taqdirimni juda ham kech uchratganman deyapti. Talablarga binoan endi ijro qilib beramiz. Faqat pul qistirish kerak emas. Pul oqibatdan ayiradi. Ya endi pul qistirgan vaqtda men gaplarimni adashib ketishim mumkin. Ishonmasanglar qistirib ko'ringlar. Shart emas degan pul, pul oqibatda ayiradi. Endi taqdir haqida bitta chiroyli qo'shiq aytib beramiz. Bozorbek bilan birgalikda chiroyli duet qilganmiz. Mana ketdik. Aslida bu qiz bola bilan aytilishi kerak, bu qiz bola topolmaganda men topib aytdi. Tayyor bo'lsa ketdik. Bitta og'irroq qo'shiq bo'ladi. Sog'inasan, hali yomon sog'inasan. So'zlarimni, yuzlarimni, ko'zlarimni. Ey shiranim, hali shunda ovunasan, istaysan tutolmaysan qo'llarimni. Sog'inasan, hali yomon sog'inasan. Xumor qilar sendan olgan bo'salarim. Do'stlaringdan so'ramoqqa uyalasan, kel deysan u, borolmaysan yoniga. Sog'inasan.